assalomu alaykum o'rtoqlar mana bugun 21 bir yoshar orqali sg programma yigirma yigirma bir yoshlik bolaniki arizasi tasdiqlandi bu bola meksika orqali kelgan 20 yoshda edi endi 21 birga kiraman deganda ikki oy qolganda bu narsani topshirdik mana 8. dekabrda topshirgan bo'lsak bu mana bugun 12. ikkinchi mart ровно uch oyu to'rt kunda bu narsa tasdiqlanyapti endi xudo xohlasa green kartaga topshiramiz Work authorization, travel dokumenta va ke, meksikadan kelgan hamma dokumentlarni sudda yopamiz 589 yopamiz xudo xohlasa shu orqali green kartani oladi ungacha travelda olsa bemalol o'zbekistonga borib keladigan bo'ladi mana shunaqa o'rtoqlar mana bu bola yana bir marta aytaman o'zbekistondan kelgan meksika orqali lekin mana dokumentlari to'g'ri ekan asoslari to'g'ri ekan hammasi mana hozir mana nimasi tasdiqlandi arizasi bu hammaga ham tasdiqlanmaydi buning uchun asos bo'lishi kerak sabab bo'lishi kerak bitta yigirma birga yoshga bo'lgani bo'lmaydi mana shu hammaga rahmat sog' salomat bo'linglar